maharam onaxonlar munisa opa singillar dilbar qizlarim avvalo siz azizlarni sizlarning timsolingizda butun o'zbekiston xotin qizlarini sakkizinchi mart bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman barchangizga o'zimni yuksak hurmatim va ezgu tilaklarimni bildiraman <laughs> bu shuhuhlik ayyom yurtimizga yasharish va yangilanish faslini fasli navbahorni boshlab keladi bu bayram tilimizdagi siz azizlarga bo'lgan samimiy hurmat va ehtiromimizni mehr muhabbatimizni yana bir bor ifoda etishga imkon beradi yangi o'zbekistonni barpo etishda uchinchi renessans bunyodkori bo'lgan yosh avlodni tarbiyalashda faqat va faqat sizlarga sizlarning buyuk murabbiylik fazilatlaringizga tayanamiz ayollarga e'tibor bergan davlatni kelajagi barqaror bo'ladi ayollarni duosi albatta amalga oshadi